Salom do'stlar. Stikbor kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Biz Minecraft o'ynaymiz. Go. Короче, bugun qishloqimizda qandaydir narsa sodir bo'libdi. Ey, житель, bugun nima sodir bo'ldi? Aytchi menga. Bugun Qandaydir narsalar yo'qolib boshladi. Buni aniqla, Stikbor. Житель, men buni aniqlayman. Sen qochib tur yo'limdan, men uyga kirib chiqay. Bir ikkita narsalarimni olishim kerak. Hop, qaysilarini olaman? Yo'q, olmay turay. Qani, eshikni yopamiz, ketdik, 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 yugurib, yugurib. Qani, izlar bormikan? Yo'q, yo'q, bu yoqda yo'q. Lekin tabiatni qaranglar, qanday go'zal. Qaytdik. Oy, житель, qayoqqa? Qayoqqa, житель? Oy, житель, hozir eshikni yopay. Qayoqqa? Sen uxlaysanmi? Sen uxlab turaver. Men ketini o'zim turg'izaman nimadir bo'lsa. Bor, senga ishondim. Qaraqa lekin allasang. Qo'rqma, men turg'izaman. Ketdim, poylab turaman. Qani, uyimizga birinchi o'rinda uyimizga borishimiz kerak. To'g'ri kirishni ham bilmay qoldim. Nima balo ketdi? Boshim aylanib yuribdi, bolalar. Siz undan oldin videoga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Yuguramiz, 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 atrofga qaraymiz. O'g'ri-po'g'ri yo'q ekan. Nima bo'lgan, sodir bo'lgan bilamiz. Qani birpas sodir, birpas o'tirak, adashib ketibman. Ha, mayli, chiqdik. Eshik yopilmam. Birinchi qo'ng'iroqchani chalib, hamma uyga kirgizib yuborish kerak, ogohlantirib. Ana yoqda portlovchi modda turibdi. Hoy bolakay, uyingga kir, tez-tez yugur bor, o'g'ri bor. Qani, 1 2 3. Dong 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 dong. Biz ham uyga kirib poylab o'tiramiz birpas. Ana yerda o'g'rilar makoni bor. Qani, birpas poylab kutib turakchi, o'g'ri kelib qolar balkim. Ha ha ha, qo'rqma, bizni sezmaydi. Siz ham sezdingizmi? Davush eshitildi qandaydir. Shu atrofda o'g'ri bo'lishi kerak. Uxlab qolibman-ku. Ana bo'lmasa, tez-tez житель ni oldiga borish kerak. Uzrni ham so'rash kerak. Житель! Hoy, житель! Qayerdasan? Qani kirib ko'rakchi? Hop, житель yo'q-ku. Житель! Oh, oyog'im yomon tushdi. Житель, qara orqangda zombi. Ma, ma, ma. Kelma oldimizga. Ma, ma, ay, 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 ma. Yeganing shu bo'lsin. Uzr, житель. Житель, nima arazlayapsan? Senga nima bo'ldi? Hoy, житель. Uzr, kechasi uxlab qolibman. Hoy, житель, житель. Menga qarasangchi, житель. Meni kechir, ey, житель, житель. Meni kechir. Житель, arazlama. Hoy, житель. Meni kechirasan, kechasi uxlab qolibman. Meni kechir. Hopmi, житель? Xo'p, mayli. Seni bir safar kechiraman, lekin keyin safar kechirmayman. Lekin bor undan o'g'rini top. Hop, hop, житель, sen nima desang shu. Qani bir bu yoqlarga qarakchi, nima qilibdi o'g'ri? Iye, to'xta. Voy, bizning hosillarimizni, sabzavotlarimizni o'g'irlab ketishibdi-ku. Endi nima qilamiz? Ocharchilikdan o'lmasak kerak. Oh, to'rtta qolibdi. Hech kim ko'rmayaptimi? O'g'ri manimcha ko'rmay qoldimi deyman. To'xta, hali yemaymiz. Bitta olamiz, hop. Bu ikkitani ham olib olish kerak. Aks holda o'g'rilar olib ketib qoladi. Qani biz uyga yuguramiz. Hop, eshikni ochib, bitta nima qilamiz? Sandiq yo'q-ku, ketdi. Birinchi uyga borishimiz kerak. Hop, житель ni uyga qo'yib qo'yak. Kirib olamiz, eshikni yopishimiz kerak edi. No, mayli. Qani, hamma narsani bitta qilib qo'yishimiz kerak, to'xtanglar. Hop, kartoshkalarni bitta joyga saqlab qo'yib qo'yib, keyin daraxtni ana unaqalarini ham qo'yib qo'yamiz. Davay, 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 davay. Tezlashishimiz kerak. O'g'ri aks holda kelib qolishi mumkin. Taxlab bir chekkaga qani ketdik. Hop, eshikni yopib, ketdik, sakrab tushib. Oh, hali ham oyog'im og'rimi? Qayrilmadi. Bunday ketib eshikka kirib olib, narsalarimizni olib olishimiz kerak. Tez, tez, tez. Hop, hop. Yo'q, hozircha kerak emas-ku narsalar. Nimaga olyapman? Kechasi poylashga olish kerak edi ularni. Hop, biz o'g'rilar makoniga borib ko'rsakmikan? Haqiqatan borib ko'rsak lekin. Ana uni qaranglar. O'g'rilar makoni shu yer bo'ladi. Nima qilaylik? Borakmi? Ha, albatta boramiz. Hozir. Birinchi aniqqa qarang, ketdi, ana shu yerdan suzib boramiz. Hop, ketdi. Tez-tez yetib olsak bo'ldi ishqab. U yerda o'g'rilar bo'lishi mumkin-ku, to'g'ridan to'g'ri borishim hech narsasiz. Biz ora-orada nafas ham olishimiz kerak. 1 2 3 hop. Ketdi, yugurib boraveramiz buyog'iga, suzish shart emas. O'zi quruqlikka keldik. Asta-sekin, ana yoqda bir nima yonyapti. Ular kechasi manimcha shu yerda yashaydi. Oho, shuncha narsalar o'g'irlabdi-ku bu o'g'rilar. Yaramaslar, o'g'rilar. Yaramas o'g'ri. Oh, oyog'im kuydi. Qani boraylikchi. Ye, o'g'rilar ikkita ekan. Nima qilamiz? Ular ikkita. Demak, birinchi bitta sakraymiz, keyin u yoqqa borib ko'raylikchi u tarafini ham. Voy, shuncha narsa o'g'irlagan ekan o'g'rivachchalar. Qo'limga tushsa bitta ham qolmay o'ldiraman. Biz ularni divanni ho'l qilishimiz kerak. Bittasini olamiz. Shunday suvga tashib, keyin yana joyiga qo'yib qo'yamiz bolalar. Undan oldin videoga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Agarda ikkinchi qismini chiqishini xohlasangiz, qani ketdi. Buni qo'yib qo'yamiz, keyin sen yot, sen yot bunda deb janjal qilib qolishi mumkin va o'g'rilar bizning orolga keladi va men uni kutib olib o'ldirib tashlayman. Ularga shafqat ham qilmayman. Tez-tez boray qishloqqa, agar o'g'rilar mendan oldin borib qolsa, ular hamma jetillarni o'ldirib tashlaydi. Qani, let's go. Mana biz qishloqqa ham yetib keldik. Men uyga kirib birpas poylab turishim kerak. Qani? Voy, charchab ketdim-ku. Ana shu yerda poylab o'tiramiz. Jimgina tushchi. Kechasi ham tushdi bolalar. Hali beri o'g'ri ko'rinmaydi. Birpas kutakchi yana. Yo'q, uxlash xayolingga keltirma. Qani? Mana shu yerda qarab turdim. Nima chiqdim. Kirishim kerak tez-tez, o'g'rilar meni ko'rib qolmasidan. Shu yerdan qarab tursak, yo'q, bo'lmaydi. Sabzavotlarni o'g'irlolmaydi. Ana ertalab ham tushdi bolalar. Nima qilamiz endi? Shu yerda birpas poylaymizmi? Kechasi ham tushdi ana. Birpas poylaymiz deb bir kunni ham o'tkazib yubordik. Ana ertalab ham tushdi. 2 kun vaqtimiz bekor ketdi. Bugun o'g'rilar kelmasligini bilganimdami? Yakson qilib tashardim. Hoy, hoy, meni yema, meni yema, meni yema. Men bilmasaman, yema meni, yema, yema, iltimos urma. Qiliq sarama ye. Shu joylarda bachkanaligi uchun uzr do'stlar. Videoga like bosib obuna bo'linglar. Qani buni bu yoqqa tashlasak. Birpas yurib, asta-asta, narsalar yo'q, yaxshi. Qishloqlar ekmabdi. Oyog'im kuydi-ku yomon. Mayli, birpas kutamiz. O'g'rilarni albatta topamiz. Jitelni oldiga kiraychi. Ochilay eshik shu payt. Hech kim yo'q, mayli, chiqamiz. Asta-sekin ketamiz. O'g'ri menimcha shu yerda bo'lishi kerak. Aniq biz topamiz, qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar. Hammasi nazoratim ostida. Ye, ana o'g'ri. Birdaniga paydo bo'lib qoldi o'z oyoqlari bilan. Hay o'g'ri. Hoy o'g'ri. Men senga gapiryapman. Hoy o'g'ri, menga qarasangchi. Hoy o'g'ri. Hoy o'g'ri, to'xta, menga qarachi. Hoy o'g'ri. Menga qara, uraman hozir. Hoy o'g'ri. Hozir ortidan boramiz-da, piq uramiz. O'lishi kerak. Yo'q, to'xta, hozircha urmay turaylik. Voy o'g'ri, to'xta, menga qarasangchi. Nega o'g'irlik qilding? Seni ishing bo'lmasin, sen bu yerda turmaysan-ku. Sur bu yerdan, tez sur. Voy o'g'ri, menga to'g'ri gapir. Men shu yerda turaman. Hozir kelsam yo'q qilib o'ldirib tashlayman. Men narsalarimni olib kelay. Tez-tez borsamda uyim ham uzoqlik qildi sal. Hozir kelaman o'g'ri, kutib tur. Hozir asabiylashganimdan eshik ham ochilmayapti. Qani tez-tez kirib olamiz. Ochil, ochil. Hop, ochildi. Narsalarimni olib olay, kiyib olay, keyin o'g'rini bilan gaplashamiz. Shafqat yo'q deganman sizlarga videoni boshida. Uni urib o'ldirib tashlaymiz. Otiga qo'shib urib o'ldiramiz. Ketdik. Kiyib olamiz. Bo'ldi, tez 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 asabiylashganimdan kiya olmayapman ham yaxshi. Tezlashamiz va mana ketdik, yugur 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 yugur. Tezlashamiz, tezlashamiz, tezlashamiz. O'g'ri qani, o'g'ri? Qochdimi deyman, a, o'g'ri yaramas. To'xtab tursan hali. Ye, to'xtab tur hali. Aytgancha videoga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Aks holda ikkinchi qism chiqmaydi. Agar like bosib obuna bo'lib qo'ysangiz, likeimiz 100 tadan oshsa, ikkinchi qismni chiqaramiz. Qani, let's go. Men sizlarga ishonaman, like bosib obuna bo'lib qo'yasiz. Obunani ham bosib qo'ying. Esdan chiqmasin, agar likeimiz 100 tadan oshsa, tiniq sizlarga ikkinchi qismni tashlaymiz. Ikkinchi qism YouTube kanalimizda chiqadi. Shu stick bor. Boshqa kanallarga aldanib qolmang. Aks holda videoni ikkinchi qismini chiqarmaymiz. Bu yoqqa kel o'g'ri. Ma! Mana senga battar bo'l. Ikkinchi o'g'ri qilmaysan. Voy sen, nega meni oyog'imni o'ldirding? Ha? Men seni o'ldiraman. Ma senga, ma, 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 ol, ol. Mani o'ldirish aqlingga emas. Va nihoyat qishlog'imiz tinch yashaydi. Qani, ketdik uyimizga, narsalarni qo'yishimiz kerak. Shu joyda videoning birinchi qism tugagani haqida ogohlantirib qo'yamiz. Videoga like bosib obuna bo'lib qo'ying agarda ikkinchi qismni chiqishini xohlasangiz. Agar video like 100 tadan oshmasa ikkinchi qismni chiqarmaymiz. Qachon 100 tadan oshsa o'shanda ikkinchi qism chiqadi. Albatta sizlarga ishonamiz. Ikkinchi qismini chiqarish uchun like bosasizlar va xayr deb qolamiz. Hozir sal beriroqqa yurak, to'xta. Kamera ko'rinik. Qani, qani, qani. To'xta, beriroq qiling. Yana sal teparoq, teparoq, teparoq. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Videoga tushyapsan. Va xayr.